Ha, qo'shni. Ha, Qayerga ketyapsiz? ha, Toshkentga. O'g'ilcha aktyorlikka o'qiydi, bir borib ko'rib kelay. Ha, so'rab qo'ying. Xo'p. Chekyapsanmi? Syomka dada, syomka bo'lyapti dada, qoching syomka. Syomka. Qolyapti. Voy, sekin syomka bunga alaqt bermayapti. Nima qilaman endi? Nimadir o'ylab topishim kerak. Kamerasi qayerda ekan? Ha, zak kepsizlar. Qishloqdoshlar tinchmi? Ha, o'g'lim. Qanaqa kino olyapsan o'zi? Aldangan ota. Aldangan ota? Ha, o'tkir syujetli film bo'ladi-da. Zo'r. Yuringchi. O'tiringchi dada. Yur. Pivo ichyapsan? Syomka dada, syomka ketyapti, syomka. Chim, syomka. Ha, videochi qani? Hoz. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying. Dadam uxlab qopti. Eplab bitta chekib olsam, keyin ketgungacha jidab turaman. Nimadir kuyaptimi? Iflos chekyapsanmi? Syomka dada, qoching, syomka bo'lyapti. Dushda qanaqa syomka bo'ladi? Aleksey, ikkinchi dublda olib qolamiz, o'sha yaxshi chiqdi. Ah, menga qarash. Endi kinoni finalini olamiz. Bo'ptimi? Zo'r qilib o'ylab qo'ydim. Yo'q, ha, bilasizmi film? Aldangan ota degan otangni ahmoq qilyapsan. Ruhini o'ynab. O'ynabmi? Живой chiqadi, ol tez. O'ynab, bo'ldi deyman. Ol dedim.